Bugun sizlar bilan men Behruz va bugun sizlar bilan biz mana shu cho'ldan ketmoqchi bo'lyapmiz va bizda 4 ta BMW bor. Abbos, o'zing BMWingni qo'y. Salom do'stlar. Men hozir BMWimni qo'yaman, Beruz aka. Meniki oq, white deb yozib qo'yibdim. Beruz aka, o'zingizniki. Maniki qora, uniki oq. Day, bironta joyga uy quramiz. Men Mana. Abbos mendan oldimga ketdi. Qayerga ketdi ekan? Chaqib ketaveramiz. Любой joyga bo'lsin. Asta-asta tushish kerak, asta-asta, asta-asta. Yo'q, qishloq topdim. Qishloqqa, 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 qishloq. Biz qishloqqilarmiz. Nima? И Drift. Kirib ketdingizmi? Golim ekan, oldiga to'xta. Golimni urib ketsangiz edi. Yesangiz edi. Bo'ldi, meni mashinam shu yerda turibdi. Житель. Uy bilan mana ochsa bo'lar ekan kapotni orqasini. Qani? Narsa qo'ysa bo'lar ekanmi? Shunday qo'yamiz, bo'ldi. Bo'ldi. Qani? Ana yopamiz. Ha, meni mashinamga tegmay, o'zingnikini ham ko'rsat. Ha, bo'ldi mashinam. Ko'rib bo'ldingizmi? Urib chopdi. Брат, ko'rib bo'ldingizmi? Meni mashinam edi bu. O'zingnikini qo'yib ko'rsat deyapman. Ha, hozir keyin orqamdan. Buni men siz yutib oldingiz. Mana. Mana Молодец. bizniki, mana. Молодец, yutib oldingiz. Men sizga yutib oldingiz deyapman. Men sizga yutib oldingiz deyapman. Men emoji qilyapman, ko'ring. Men sizga yutib oldingiz deyapman. Men sizga yutib oldingiz deyapman. Hey. Mana Abbos bo'lmasa. Men urib ketsangiz, ketingizga beraman. Mana shu qishloqdan uzoqqa ketamiz. Короче, obunachilar, like bosib obuna qo'ying, biza garaj qursak kerak. Xullas, buni biz serialga aylantiramiz. Faqat siz bu uchun boshqatdan boshlasak desak ham bo'ladi. 1 2 3 boshqatdan boshlaymiz. Salomlar. Bugun sizlar bilan men Behruz va bugun sizlar bilan Abbos, qalaysan? Yaxshi. Mashinani necha pulga olding? 320 dollar. Bu yaxshi, yaxshi. Meniki 400 da. Nimaga? Sizniki nomeri necha ekan, mana? Meniki nomeri o'zim qo'yganman. Qani? S I Meniki 802. 2091. Meniki Mia 802. Dayte, men mashinamni olga o'taman kuni bilan. Do'stlar, bizlar men ham mashinamni uyga borib qo'yay. Eshit ochaymi? Mashinamda kapotini yopib qo'y. Ne ketdim sizda? Pastga tushib olishim kerak. Bo'ldi, mana shu turaman shu. Блядь, блядь. Nima? Ovoz. Bo'pti, ketdi. O'zini uyiga, men esa o'zimni uyimga. Salom, yotoqdoshlar. Bular meni yotoqdoshlarim. Uf, yana mani qo'yib qo'ydilar. Men sizlarga nima dedim? Uxlagandan endi bu mening do'stim va bu uning bolasi. Xayrli tun hammaga. Chi. Keldim, uyimga keldim. Shuni aytishim kerak. Beruz aka, men xaltacha to'g'rim qayerdandir. Uxla. Chiqma, chiqma, chiqma dedim bizning eshik. Tavsiya tursin. Bizning uyimizni yonida kaktus daraxti o'sadi. O'sadi dedim. Faqat bizning uyimiz ajralib turishi kerak. Ajralib tursin. Uyim mana shunga qo'yamiz. Kaktus bo'ladi ana shunday. Va uyimizni ajralib turish uchun mana shunday, mana shunday bo'ladi. Ertalabdan zombi mushuk. Zombi mushuk, zombi mushuk. Bitta zombi urish kerak, zombi urish kerak, zombi urish kerak. Nima, kuchingiz yetmayapti? Kattalarga. Pishak o'lmasa kerak. Pishak o'lmasa kerak. Menda tayoq bor. Tayoq narsa bor. Zombini bola chaqasini joni ko'p bo'lar. 21. Bo'ldi. Pishak ozod etildi. Ozonimizga zaharlandi. Ketdim. Oh, go'sht. Oh, nima deyapman? Nimaga zaharlandim man? Voy, zaharlandimmi men? Nima bo'lyapti menga? Boshim og'riyapti. Boshim. Boshimga yetak. Ichib haydamaydi mashinada katta. Ichganim emas. Men gaz buncha tez mashina to'xta, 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 yo, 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 yo. Sal qoldim avariya bo'lib sizga. THD bo'lib qolibdi-ku, THF. Hali oynalar yopiq edi. Alo, Abbos. Ha. Men suv tagiga kirib ketdim. Ha? Gazni liftani bosamiz, skor turamiz. Gaz, gaz, iltimos, iltimos. Qaysi tarafga ketdingiz? Iltimos, iltimos. To'xtangda. Jonim kelib qoldi. Ketib uyga borib davolanmasam bo'lmaydi. Ha, ko'rdim. Uyga borib davolanaman. Mashinasi kaliti menga berib qo'ying, haydamaysiz. Nima deyapsan, ey? Men sizga yaxshi bo'lsin. Men senga mashinamga tegmaysan deyapman. Boshini qulflab qo'y. Ay! Oching! Yo'q. Mashina meniki. Xohlaganimni qilaman. Ez! Nima deysan? Nima deysan? Gapir, gaping bormi? Mashina meniki, haqqing yo'q, tushundingmi? Men shunchaki yaxshi bo'lsin dedim. O'zing yurib ket, tushundingmi? Topib tushsangmi? Qo'y, jo'qmayapsan. Nimagadir boshim og'riyapti. Eshik qulflab qo'y. Mana, Analar kerak. Berz ekan, mana meni uyim, qarang. Oldiga tortib qo'yaman. Endi oldiga tortib qo'yaman. Qo'yib qo'yamiz. Otlar bitta ko'k devoncha bor ekan, bitta qora mo'r bilan yashaydi. Qo'yib qo'yamiz. Voy, buni ham ko'tarish juda ham qiyin-ku. Voy, ko'tara olmayman. Nima buncha ko'tara olmayman. Ana. Ana, chichmana. Kaktuslarni endi hamma yerga ochib qo'ysak. Bo'ldi. Voy, kattaga uxlab qolsam o'zimga kelaman. Oradan 2 soat o'tdi. Voy, o'zimni yaxshi his qilyapman. Yana o'sha go'shtmi? Kim taylab ketdi? Yeb ko'raman. Yana boshim. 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 Menga nimalar bo'lyapti? Yo'q, o'zim boshqara olmayapman. Abbos, qoch, o'zim boshqara olmayapman. Mashinadamisiz? Yo'q, eshitmagan eshigingni buzyapman. Abbos, qoch, o'zim emasman. O'zim emasman. Meni ketib boshqaryapti. Ay. Obunachilar, like bosib obuna qo'yingizlar. 30 taga yaqin qoldik. Eshik qulflab qo'yib. Ay, yo'qsan. 30 taga yaqin qoldilar. Obunachilar, haqiqatan 30 taga yaqin qoldik. 3 ta obunachi. Challenge tugashiga bir kun qoldi. Mana shu kun oxirgi kun. Men challenge'da va'da berganman. Agar 5 kun ichida 30 ta obunachi kelsa, 30 ta bo'lsak, men sochim kalga olmoqchi edim, lekin sochim kal bo'lgisi kelmayapti. Hali ham 27 ta turibdi. Xullas, boshladik. Kapotni ochaylik. Bu zaharlangan go'sht nimaga ekan? Ay. Yana nima bo'lyapti? Men mana uni moshinangiz kalitga menga boy tushib qoldi. Ey, Moshinangiz kaliti menga tushib qoldi. Abbos. Ey! Nima ko'ryapsan mashina tagida? Ko'mmoqchimisan mashinani? Qol, ey, mashinani kaliti Mana o'zingda. moshinada kalit. Abbos Behruz deyapsizlar, Behruz. Aya, ishlayapmiz, iltimos. Qanaqa? Ana meniki sizga to'g'ri kelgan. To'g'ri kelgan. Ey, yo'qol, ey! Mashinamdan, yo'qol. Nima kalitni berib qo'ydingiz? Kalit meniki emas ekan. Qaytdi mashinamga tegma. Bosh ketdi. U qaysi? Tormoz ana shunday. Yana bosaman. Ey, G'olib aka urib ketdim. Sizga sizga deyapsan. Aya, iltimos. Mashina. Yo'q, yo'q. Yo'q, cho'kib ketyapman. Yo'q, yo'q. Ah, Ana bo'ldi. Mashinangni bosa olmasang nimaga olding mashinani? Bo'ldi, men tushdim. Ana. Mashinam chatki bo'ldi, chatki. Bitta tuya beribdi. Obunachilar. Tuyami? Yaxshi tuya ekan, xonamni ko'ramiz. Ketdik, ketdik. Do'stlar, xullas borku. Sizlarga aytmay yuribman, Berzakayam uzun ikki piyoda chiqib urdi. Moshin Abbos, eshitib qoldim gapingni. Momaqa keti. Va politsiya aka. Abbos ichgan ekan. Mashina kalitini tortib olishga ruxsat bering. Xo'p, yaxshi, tortib ol. Yes. Moshin kaliti qani? Qani tushib ketdi. Do'stlar, Abbos uxlaganda bizlar mashina kalitini oldik. Jimlik. Ikkinchi kaliti ham bor ekan. Abbos, to'xta, sayr qildirib ke. Bilan jonim urib ketdik-ku. To'xtasi yarabas. Boshingda o'qish bermayman. Boshidek politsiyaga tegishli. Mashinani qulflab qo'ydim. Qulflab qo'ymasam, bu politsiya aka aytdi. Ishla. O'zimda ikkinchi kalit turibdi. Otaverman bo'lsam bu kalitni. Sabr qil. Nima? Короче, xayrli tun. Uxla, mazza qilib. Kaktus, do'st. De, bu meni uyim. Bidot tosh o'tadi. Ishni ham olishni bilmaydi bu. Qulflab qo'yaylik. Mana bo'ldi. Qarab o'tirib. Tur ey. Joydan uyingga bor. Yetib uxla endi. Ketdimi? Ha, ketibdi. Uyga borib uxla. Kuchuksan, birovlar joyini olib olasan. Ay, ay. Eshikni ochaman hozir. Oh, shunday kunda mashina haydab kelmasa bo'lmaydi o'zim. Kel Abbos, men sayr qildirib kelaman. To'xta, mindir, men ham minay mashinangga. To'xta-bu. Kuchaygan bo'lsang ham to'xta, ketdik. Давай, hayda endi. Hayda. Siz haydang, qo'lim qo'lim. Men. Mindingmi? Mingan emas. Nima uncha gaz bosasiz? Sen minib ol. Oyoq qochib. Men bitta mashinga minolmasang. Mindingmi? Ha, minibsan. To'g'ri o'tir. Kamarlarni taq. Gaz. Nima urib qo'ydingiz? Qo'rqma, bu temir shunchaki. Qirq. To'xtanglar, to'xtanglar. Ha, Endi olgin. Charchagan. Bo'pti aka, bosasiz. Mashina zo'r ekan, taychoqqina. O'zim deyman, nomerni eslab qo'y. Haydang aka, sayr qildirib keling. Nomerni qo'yib qo'yaman. Okey. Bo'pti, mashinangizni qo'yayotgan ekan, shunga minib o'ppa. Juda yomon mazam bo'lyapti. Davolanib kelish kerak. Nimaga qulflab qo'yaylik shuni. Astagina shunday qop ana bitta bo'ldi. Aka, ichib olgansiz, yana mashina haydayapsizmi? Ha? O'zim qo'yib beraman, shu yerga qo'yish kerakmi? Qochib turang mani. Mana endi to'g'rilab qo'ydim. Hali jo'l bor ekan-ku oldigacha. Garaj oldigacha borib qo'y. Qochib turing aka. O'zim qo'yyapman, maza. Xayr, shoshilma. Bo'ldi aka, mana. Boshim qimiradi, mana bu olaman, mana bu. Bo'ldimi aka? Sizni bir mashinangiz bo'lmasin lekin. Poyga qatnashmaysiz, siz ham bir mashinaga spoiler qo'yadi. Yoki sizga o'xshab, menikiga o'xshagan kontent sotib olib kelaymi? 802. Spoiler bor-ku. Bunaqa spoiler bo'lmaydi hozir. Moda emas-da. Je, jotib olsang o'laymi? Tur, ketdik. Ketdik, ha. Yur, meni uyimga taylab kelasan. Bo'lishiga tushun. Bo'pti, ayni. Aka, bo'pti, menda poyga bor edi. Eshitdingmi? Bugun poyga bo'lmay ekan. Nima deding, Jitil? Jitil, to'xta. Nima deding? Bugun poyga bo'lmay ekan. Nimaga? Ana boy poygani o'chirib tashlabdi-ku. Shu boyda ham poygachilari qo'rqqanda asab buzib. Qo'rqmasa bo'ladi-ku, Jitil. Endi men poygani qolib ketdim. Ha. Kim gapiryapti? Shetel, aynan bundan Shetelni otasi-ku. Ha, so'ray. Shetelcha. Shetelcha, qochma, to'xta, gaplashib olishim kerak. To'xta deyapman. Yarabas ishlosib, urabat. Gapir, nimaga otang poygani yopdi? Otam bitta milliarder ishchisi bo'lardi, shunga yopdilar. Nima, millioner aytdimi? E, to'xta. Ha, millioner aytdi. Otangni oldiga borib qo'ymasam bo'lmayapti. Yana nimadir bo'ldi menda. Ey, nimadir. Uf, eshik. Nima qilasan? Aka, yana cho'ganmisiz? To'xta, kiring uyga. Aka, kiring uyga. Aka, kiring uyga. Aka, bermayman mashinani. Qochib ketaman. To'xtang. Tushib qoldingizmi? Yo, tushib qolmabsiz-ku. Hayla, do'konchi. Do'konchi aytgan. Akang aroq sotmayman dedi akangga. Aka, jim turing. Mashinangizni oling. Bo'pti. Siz bir. Mana, aka to'xtang, eshiting. Zetir qani, Zetilga akamga aroq bermasin endi ikkinchi. Zetir qani? Zetil. Zetil. Mayli. Qo'zigan ishidan o'tib ketdi-ku. Mana. Zetil. Ha. Ikkinchi akamga aroq berma shuning-a. Ha, o'zi aroq yo'q. Roskani tugadi. Roska ishlamayapti. Akam sendan pulga olamiz, qarzgami? Qarzga. Necha pul qarzi bo'ldi? 200 zumrud. Zetil, 200 zumrud qayda? U har kuni 100 minglik aroq olib ketdi. Zetil, assalom, nimaga poyga to'xtatilganini bilmaysanmi? Darasan-ku. Ayt, millionerda Men poyga to'xtatdim, bo'ldimi? Nimaga to'xtatasan? Sen akang bor-ku. Ha. Arsha sen bilan poyga ochmoqchi edi. Ichga qoldimi? Ha. Zetil. Menga qara. Menga qara dedim. Ha. Menga qara. Ha. Qara. Ikkinchi. Hozir akam bilan poyga o'ynayman. Agar yutsak, akamga ikkinchi aroq bermaysan. Ha. Hozir akamga telefon qilib olay. Shu akam. Aka! Mamaqa aka. Nimaga ichyapsiz? Aka, bo'ldi qiling endi ichishdan, bo'ldi. To'ymadingizmi? Zetil aytyapti. Agar men sizni poygada yuta olmasam, akangga aroq beraveraman dedi. Shuning uchun men bilan poyga o'ynab yutqazib bersangiz kerak. Bilaman, siz yutqazishni bilmaysiz. Lekin ammo yutqazib bersangiz kerak. Aka, indamang. Yo'q, poygada bir marta yutqazing aka. Aka, qaytib sizda buncha pul bor? Ha, akang. Ha, ayni akang bor-ku. Ha, Arsha bor-ku, Arsha bilan poyga o'ynab keyin hamma qarzlarni yopaman. Aka, iltimos bir marta yutqazing. Aka, yutqazib bermasin, aytib qo'y. Bo'ldi, aka, agar ataylab yutqazib bermas, men bilan poyga o'ynaysiz aka. Ey! Kimga gapiryapman? Aka! O'ynaysiz. Qarzingizni yopsiz kerak. Boshqa yo'q. Yettilar jim. Aka, boshimni qo'ying, aka, iltimos, aka. Qo'ying boshimni. Qayerdasan aka? Aka, bering, o'zim aytayman, siz ichib olgansiz. E? Aka, yo'q, yo'q. Haydamaysiz. Yo'q, haydamaysiz aka. Aka, bo'ldi qiyin shu ichishlar joyingizga tegmadimi? G'ururimizni, oilamiz sha'nini dog' qilyapsiz. Qamab qo'y kerak o'zimga. Akamsiz, lekin ish qilsa aytadi, chik chik. Kalit menda. Sizni bir ikki do'pposlab o'zingizdan ketyapsiz aka. Mana bilan meni qutlab qo'y, любой. Ichishni bas qilsa o'ldiraman sizni. Ichishni bas qiling. Ichishni bas qiling deyapman sizga. Ichishni bas qiling. Ay, aka urmang aka. Oh. Ichishni bas qiling. Odamlar nima deydi? Ah, ah. O'zim bilaman. Menga nima bo'ldi? Yaxshi. Ay, nimaga boshim og'riyapti? Ay, akam menga nima qildi? Akam qani? Akam shu kuni nima bo'ldi? Shu kuni mashina ichida, mashina ichida. Mashina qulflab eshigini yopib qo'yish. Akam qayerda ekan? Aka qayerdasiz? Aka? Aka baqing. Menga nima bo'ldi? Kechqurun toppa qildik sen bilan esingda bo'lsa. Esimda yo'q aka. Keyin Ay, nimadir qattiq narsa boshimga uchib keldi. Eslashimcha siz Kalitim bilan seni soldim. yo'q. Esimda siz meni boshimga isha bilan urdingiz. Yetsang-da, men o'zimni Chiqmaysiz aka. Ichida o'tiring. Aqlingiz kirsin. Yo, chetda ham ichkariga solib o'tiribsizmi? Aka, bu yerda xafa bo'lmang, lekin Urmang, yigitlar. Yaramas. Akamligidan or qilaman. Ikkinchi xafa. Lekin bu aka aylovchi eshikdi. Chiqing. Ay, Ha, nima? Talpashasanmi? Talpashasanmi? Aka qazima yopinglaring. Ishing bo'lmasin. Men Agar pulim bor bo'lsa qaytaraver, iltimos. Ungacha mashinamni garovga beraman. Ha, mashinani olib ketdingizmi? Xo'p. Tezroqmi? Mashina haydayapman. Sotib yurasan aka. Aka qo'ying, sotmang, mashinangiz yaxshi. Sotaman. Unaqa mashina yo'q. Sotaman. Gapim bitta, sotaman bu. Ey, shu sotay ichib haydab avariya qilib. Aka bo'ldi, ichmasangiz bo'ldi, men hozir mashinamni. Menikini sotib ket. Men senga gapiryapman, meniki sotib ket deb. Jiddil yo'q edi mana. Ana mashinga qo'yib qo'yamiz bo'ldi. Ana eshiklar yopiq. Jiddil qani, jiddil. Mashinamni olib kelib qo'ydim. Ayni aka qarzlar yopildi, bo'ldi. Chiqarmabdi. Xo'p. Senga mashina kerakmi? Ey, Sen jiddil nima deding hozir? Nima deding? nima qilyapsan? O'zingga qarab gapir. O'zingga o'zing. O'zingga qarab gapirmasang. Mana uni mashinani qaytarib ber, mana menikini 320 motor. Yo'q, menga u qora Boshi yoqadi. Ay, Olyapman ay Behroz, shuni. Behroz. Ha? Ha, Jettel. Bugun poyga bo'ladi. İyi, kim bilan? To'xta, oldinga borib oling. Poyga, poyga. Akang bilan Aka, bo'ladi. men ishda boshimda kalti bir menda. U Jettelga u aslida. Mana meniki aka, давай. Ketdik aka, haydang. Ya sen boshida ketding. Men ketdim aka. To'tashiga. To'rtanglar, shunday bo'ladi. Sizlar poyga qo'shamizmi? Давай aka, qarang. Mana shu qishloqda bir marta aylanib kepchaga to'xtaymiz. 1 2 3. To'ta. Bir bo'ldi. Hay aka, hay. Ke. Haydang. 1 2 3. Ey, baka suv. Qishloqda dedim men. Suv, Pizziz. Ay, ay, ay. suvga tushib ketdim. Qishloqda dedim men aka. Ay, sizlar qishloq tikishlaring kerak. Olaman. Yutqizga ay qishloq tikadi. Yo'q. Akamdan birinchi bo'lishim kerak. Akamda birinchi bo'laman va akamni qarzlarni yopaman. Akam menimcha mendan uzoqlashib ketdi menimcha. Yo'y! Yordam! Yordam! Yordam beringlar! Yordam! Yordam beringlar, jetdilar! Suzishni bilmayman. Ay, ay. Voy, chetiga tegib uxlab olay. Yo'q, suvga tushib ketdim. Ay, ay, chiqishim kerak. Akamni oldiga borishim kerak. Shegan mashina qo'yay bitta o'zimga ishni sotib oluvdim. O'ldirdim. Mashina qo'yib olsam. Qaytib qolaman. Buni ham suv ichiga g'arq qilay. Bo'ldi. Do'stlar, like bosib obuna qo'yingizlar. Rahmat.